10-trek. Uning ovozini qarigan indina guli, ismaloq cho'kirdagi eshitdi. Sharqiragan ariq yulqib ketdi. Iloji bo'lsa muzdek suvdan hovuchlab-hovuchlab ichardi. Ikkilanish Siyob sha'nini kamsitish bilan baravar edi. Roppa rosa 4000 yil burun Sug'd yigiti jamalak taqqan Sug'd qizi chanqog'ini qondirganda nimalarni o'ylaganini Siyob yashiradi. Buni hech kim, arxeologlar ham aytolmaydi. Siyob esa bundan nima foyda azizlarim degandek shovullaydi. Bo'tana va chiqindilar changalida to'lg'anadi. Beparvo bolalar, xotin xalaj ko'rinmay qoldi. Sigirlar bilan qo'ylar o'zlarini jar soyasiga urishdi. Quyosh tikkadan qizdirardi. Bunaqa vaqtda xarobazorda toshbaqa ham chidamaydi. Tosh kosasini yiltiratib, salqin joy izlaydi. Olim Niyozovichday odam sahro singari bedavo xilvatda tush qizig'ida ivirsib esini yemagan. U allaqachon zindondan chiqqan, korjomasini yechib, mashinasi atrofida kuymalanayotgan edi. Zulfiya tepalikda bo'g'riqib turar, boyagi parishonlik og'ushida karaxt edi. Zulfiya, yana o'sha bilan ketasizmi? Nima qilibdi? Aytaman-da. Cho'ziq signal Zulfiyani shoshirdi. Fozilning xo'mraygan basharasiga sovuqqina qaradi, ikkilandi, achchiqlandi. Keyin achchiq ustida pastga tushdi. Yashin urgan terakday qotgan Fozil birpasdan keyin sal hushini o'ngladi. U ham ikkilandi. O'zicha alla narsalarni chamaladi. So'ng beixtiyor "To'xtating, to'xtating" deb qichqirdi. Fozil qo'llarini burgut qanotiday yozib, shunday tez chopdiki, o'pkasi shishib, nafasi tiqildi. Yuragi yorilguday gursillab urardi. Zulfiya allaqachon orqa o'rindiqqa cho'kibdi. Olim Niyozovich mashinani tormozlab, nima gap degandek kabinadan boshini chiqardi. Zulfiya siz bilan bormaydi. Siz bilan bormoqchi emas. Olim Niyozovich avval kulimsiradi, so'ng yeb qo'ygudek o'qraydi. Mashina qattiq siltanib qo'zg'aldi. Eshik dastasini joni boricha qisib ushlagan Fozil bir tomonga chillakday uchib ketdi. Anchagacha majolsiz yotdi. Olisda Siyobmi, Obirahmatmi shovullar shikasta ruhini allalardi. Quyosh botdi. Ufqdan qon kabi sachragan shafaq xarobazorlar ustida qorong'ulik bilan almashindi. Kavaklardan ko'rshapalaklar uchib chiqdi. Ular tungi sukunatga ozor yetkazmaslikka ahdlashganday shovursiz qanot qoqishardi. Sutga chayilib oy ham ko'tarildi. Sukunat oqardi. Tepaliklar oqardi. Oqarmagan nimadir qoldi. Bu najotsizlik emasmikin? Ehtimol deb o'yladi Fozil va olam Afrosiyobga torlik qilishini angladi. Afrosiyob hududsiz dard edi. Qorong'ulikda uyga sudralib qaytganda ham shu haqda bosh qotirardi. Onasiga hech narsa demadi. Jimgina yotog'iga yo'naldi. Yarim soatlardan keyin eshikni qiya ochib, ruxsat kampir mo'raladi. Fozilning ko'zi ilinganida tinmagur, halovat nimaligini bilmaydi. Onasi ustiga ko'rpa yopdi. Junjikkan badani ilidi. U Afrosiyobda, jo'ya arziz bo'yida tentirardi. Endigina og'izlangan kiyik bolasi qirg'oqqa sapchiyotgan suvdan ichmoqchi bo'ladi. Olisda uchli dubulg'a kiygan qisiq ko'z sarboz unga yoy o'qini to'g'rilaydi. Fozil "Otmang" deb dodlaydi, yolboradi. Qisiq ko'z sarboz eshitmaydi. Yoy ipini tarang tortaveradi. Shu mahal yonginasida yelkalari qoyaday, qosh ko'zi, soqoli qop-qora pahlavon paydo bo'ladi. Fozil terisiga sig'may shivirlaydi. "Sizni taniyman. Siz Spitamensiz. Spitamen yer ko'kni titratib xoholaydi." O'takasi yorilgan qisiq ko'z sarboz yoyini tashlab qochadi. Fozil omon qolgan kiyikchani asta ko'taradi. Munchoq ko'zlaridan o'padi. Xaloskorga minnatdorchilik aytish uchun o'giriladi. Qir etagida hech kimni ko'rmaydi. Spitamenning momaqaldiroqday kulgisi tinganda nafasi tiqilib, hiqillab uyg'ondi. G'alati tushga ajablanib qimirlamay yotganda Ruxsat kampir kirib koyindi. Tinmagur, gapimni nazarga ilmasang, Afrosiyobni devbodi chalib qo'yibdi-yu. Fozil zo'rma-zo'raki iljaydi. Miyasida tush muhrlangan edi. Sohilida kiyikcha kuymalanayotgan Jo'yi Arzizni shundoqqina ko'rib turardi. Kiyikcha xohishicha go'yo Jo'yi Arziz shovqin solib yotardi. Bugun ibodatxona xarobasiga oyog'i tortmadi. Jo'yi Arziz yo'li deb taxmin qilinadigan joylarni kezdi. Qadimiy ariq kimsasiz, makonsiz edi. Unutilgan lablari tomchi suv so'rardi. Hatto qaysidir zamonda shunday ariq bo'lganligiga, Afrosiyobning yuragiga oqib kirganiga kishi ishonmasdi. Kun bo'yi qorasini ko'rsatmadi. Ko'hna ariq izlarida sanqib o'zini ovutdi. Uyga qaytganda odatdagidan battar charchagan edi. Ishtahasiz ovqatlanib, qotib uxladi. Kech uyg'ondi. Suyagi og'ir edi. Ishni o'ylashni ham xohlamadi. Nima qilishini bilmay otasining kabinetiga qamalib oldi. Jigarrang muqovali daftarning duch kelgan sahifasini ochib o'qishga tutindi. Spitamen Iskandar Zulqarnayn qilichini sindirgan sarkarda, milliy qahramonimiz. Uni faqat Spartakka tenglashtirish mumkin. Daftardagi har bitta fikr mag'zini o'zicha chaqib uzoq o'qidi. Nihoyat boshi og'rib, ko'zlari qum tiqilgandek achisha boshlagach, daftarni joyiga qo'ydi. Stol ustini yig'ishtirayotganda qo'lyozmalari orasidan rangli surat chiqdi. U 10 kuncha ilgari Afrosiyobda tushirilgan edi. O'rtada Olim Niyozovich qo'lida sopol haykalcha bilan turar. Chamasi Zulfiya bilan Fozilga nimanidir uqtirardi. Fozil o'ylamay netmay suratni shartta yirtdi. Shu payt onasi kirdi. Qanday surat edi, bolam? Nimaga yirtding? Ona o'g'lini urishdi. Xudpisandligini yuziga soldi. So'ngra ikki bo'lingan suratni stol ustida birlashtirdi. Boshini chayqab suratga tikilarkan, birdan rangi o'zgardi. Xuddi oyoqlari jonsizlangan kabi kresloga ohista cho'kdi. Suratning bir bo'lagi qo'lida, bir bo'lagi yerda yotardi. Anchadan keyin lablari bazo'r qimirladi. Bu o'sha. Ehtiyot bo'l. Fozil avvaliga hech narsani tushunmadi. Tushungandan keyin ko'z oldi qorong'ulashdi. Hanuz o'ziga kelolmagan onasini ham unutib, hovliga otildi. Avtobusda institutga bordi. Olim Niyozovich mehmonlar bilan Afrosiyobda deyishdi. Yuragidagi armon kutilmaganda aks sado berdi. Axir oq qorani taniganidan beri o'sha odamni qidirdi. Bir og'izgina gap aytib, xumorni yozish istagi bilan yashadi. Ming afsus, onasining hamma dardini tanglayiga yashirgan tili tosh aylanmasdi. Yoki boshqa muddaosi bormidi? Fozilga qorong'u edi. Bugun unga nimadir bo'ldi, chog'i suratni ko'rib o'zini tutolmadi. Bechora alla narsadan qo'rqqandek bo'zarib, g'iltillab shivirladi. Farzandi bir kun emas, bir kun kulfatga yo'liqishini sezgan onai zorgina shunaqa o'rtanadi. Fozil adashdi. Uzoq chopdi. Yalanglikdagi sho'razorga oraladi. Varhuman saroyi xarobalarini aylanib o'tdi. Eski kulbalarning devorlaridan oshdi. Qaysidir arxeolog ochgan 10-asrning qizil granit to'shalgan ko'chasidan yugurib ketdi. Oxiri oyoqlari jonsizlandi. Ko'zlari jimirlashdi. Go'yo ko'hna ibodatxona xarobasi tuman ichida mudrardi. Shundoqqina tegrasiga osmon yukini ortgan edi. Maydonchada o'ralashib yurgan kishilarni darrov ilg'adi. To'la gavdasini salgina egib, bidirlayotgan Olim Niyozovich bilan uning og'zidan chiqqan har gapni bosh irg'ab ma'qullayotgan Zulfiyani tanidi. Boshqalar notanish edi. Mehmonlar chuqurlik tubida qizarib ko'rinayotgan o'tog'aga, tikka chiqqan to'rt burchak paxsa ustunlarga ajablanib tikilishardi. Bular arablar buzib, ustida masjid qurdirgan qadimgi ibodatxona ustunlari edi. Hatto keyinchalik mo'g'ullar yondirib yuborgan masjid qoldiqlari ham saqlangan edi. Ko'zoynakli barvasta kishi Olim Niyozovichga mamnun tikildi. Uning xomsemiz yuzida hayrat qotgan, ingichka bo'ynidan oqayotgan terni ro'molchasi bilan tez-tez artardi. "Ko'p mehnat qilibsiz", dedi u do'rillagan tovush bilan. Ha, endi Olim Niyozovich og'zining tanobini qochirdi. Ishlamasak bo'lmasa, material bemalol doktorlikka yetadi. Bu yog'ini ham qo'ymasmiz. Ularni jimgina kuzatayotgan Fozilning do'rdoq lablari oq qum tusiga kirgan, jonsizday bo'lib qolgan yuzidan biror ifoda o'qish mushkul edi. Boshmaldog'ini tishlagancha goh Olim Niyozovichga, goh Zulfiyaga termulardi. Lekin bu tepani tiriltirguncha ona sutim og'zimdan kelgan. Olim Niyozovich gapini tugatar tugatmas Fozilga ko'z tushdi. O'sha lahzada Fozil hushyor tortdi, oqardi, qizardi, yuragi betlamagan kabi bitta-bitta bosib kelib, uning tumshug'i tagida to'xtadi. "Siz razilsiz." Fozil deyarli shivirlagan bo'lsa-da, hamma eshitdi. Tomdan tarasha tushgandek aytilgan gap mehmonlarni ham, Zulfiyani ham surat qilib qo'ydi. Olim Niyozovich esa go'yo gurzi yegan, hoziroq tarixday tirqirab ketadigan ahvolda edi. "Esingni yedingmi, Fozil? Tepani tiriltirgan boshqa aljirama. Qachonlardir bir odamni shu yerdan jonsiz olib chiqqansiz. Tili bo'lsa tepa aytsin." Afsuski, u gapira olmaydi. Yo'qsa tariximiz sizga o'xshaganlar qo'lida bunaqa sarg'aymasdi. Fozil shuuridagi nur uchayotganini his etdi. Qarshisidagi sertakalluf kimsa turqini ko'rishga ortiq toqati yetmadi. Negadir shu daqiqada haligi ilohiy qahqaha yangrashini istadi. Ko'nglidagi alam dog'ini o'chiradigan qasosni o'shagina olishi mumkin edi. Fozil qolgan hasratini yutib, Olim Niyozovichdan uzoqlashdi. Zulfiyaning yonidan o'tayotib, unga yer ostidan qaradi. Hamon hushini yig'olmagan Zulfiyaning qaqragan lablarida o'kinchgami, istehzogami o'xshash narsa muzlab qolgan edi. Tepalikdan chopib tushdi. So'ng behisob so'qmoqlarning biridan shoshmay sudralib keta boshladi. Oyoqlari ostida qalashiq sopollar ingrardi. Zanglagan temir parchalari bo'g'zida xo'rsinib bor edi. Suyaklar mo'ltirab bosh ko'taradi. Unsiz nidosi Fozilning ko'ksiga sanchiladi. Nido emas, go'yo xanjar sanchiladi. Ko'ksi achishadi. Yuragi kuyadi. Xo'rligi tutadi. U yig'lamoqchi emasdi. Ko'zlari namlanganini payqadi. Xo'rlik tushini eslatdi. Xayolida jo'yi arziz jonlandi. Kiyikcha simirib suv ichadi. Olisda uni nishonga olishadi. Qisiq ko'z sarboz vujudini titratib, momaqaldiroqdek kulgi yangraydi. Qaysidir xarobazorda to'xtadi. Qovjiroq maysaga o'zini tashladi. Dimog'iga tuproq hidi urildi. Ter, qon, ayol sochining hidi aralashib urildi. Fozil Afrosiyobni bag'riga bosib yotardi. Sukunat esa oppoq shafaq kabi quyuqlashib borardi. Tamom. O'zbekiston Ko'rlar jamiyati bosmaxonasining ovoz yozish studiyasida yozildi. Toshkent, 1984-yil, avgust. Ne'mat Egamberdiyev o'qidi.